Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, charchamayapsizlar, sizlarga xudo xohlasa bog'larimizdan tayyor bo'lgan, набор larimizdan tayyor bo'lgan, hammasidan tayyor bo'lgan, xudo xohlasa ko'rsatib o'taman. Buni uchta pichog'i bor. Pichoqlari универсальный pichoq. Лезвия si нержавеющий сталь dan, umuman zaynab qorayib qolmaydi. Ruchkasini набор qilib terganmiz. Tekstolit, эбонит, латунь qilib. Bunda yassalanisini beraman, xudo xohlasa sizlarga. Juda ham keskir pichoqlarimiz. Uchta pichog'i, bitta boltasi bor. Boltamiz 20 santim, 22 santimetrlik bolta, umuman xudo xohlasa suvaylarga umuman qaytmaydi. Narxini uchta pichoq, bitta boltani 230 dollarga qilib beramiz. Xudo xohlasa endi buni oshxona набор buyurtma qilgan, buni bittasini Farg'onadan, bittasini Qarshidan buyurtma qilishgan. Chiroyli qilib tayyorlab berdik. To'rtta pichog'i bor buni. Yozib ham berganmiz. "Davlatim, otam" deb yozib berdik pichoqlariga, hammasiga chiroyli qilib. Обойма pachimlikdan ishlangan pichoqlari ham. Лезвия lari chinordan. Bitta chopqisi ham bor mana. Chopqisiga ham gullarni tushirib, "Davlatim, otam" deb yozib berdik. Xudo xohlasa bu набор imizni narxini 150 dollarga qilib beramiz. Yana bitta yangilik набор imiz bor. Bunisini ham ko'rsataman sizlarga, xudo xohlasa. Oshxona pichog'i bu ham 5 ta pichog'i, bitta chopqisi bor. Buni pichoqlari jicha o'zgacha tayyorlangan. Xudo xohlasa akamizni ismini yozib berdik. Ismi Jahongir ekan. "Uka," dedi, "men o'zim maza qilib ishlatay. Oshxonaga kirganda," dedi. "Bo'ldi, aka," dedik. Mana chopqisiga "Jahongir" deb yozib berdik. Pichoqlarga ham yozib berganmiz mana "Jahongir" deb. Buni uchta pichog'i нержавеющий сталь dan, ikkita tekstalik katta pichog'i, bitta kichkina pichog'i нержавейка dan. Ikkita pichog'i обойма pachimlikdan ishlangan. Pichoqlarga ham yozib berganmiz, xudo xohlasa. Bunisini narxini 200 dollarga qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin.